Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlarga har doim o'xshab chiqadigan, oralari cho'kib qolmaydigan biskvit tayyorlab ko'rsatib beraman. Oralarini ham ko'rishingiz mumkin, juda ham yumshoq, mayin. Propitka qilish ham shart bo'lmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Biskvit uchun 6 dona tuxum kerak bo'ladi. Oqini sarig'idan ehtiyotkorlik bilan ajratamiz. Ko'pirtiradigan idishimiz toza va quruq bo'lishi kerak. Ichiga bir tomchi ham tuxum sarig'idan tushirmay ajratib olamiz. Shundagina biskvitimiz o'xshab chiqadi. Biskvit boshlashimizdan oldin gaz duxovkamizni 150 gradusga qo'shib qo'yamiz. Tuxum oqini ko'pirtirishni boshladim. Ko'pirtirganimizda shunaqa yengil kupi hosil bo'lgandan keyin 150 gram shakarni kam-kamdan solib, ko'pirtirishni davom ettiramiz. Uch-to'rt minut ko'pirtirganimizdan keyin shunaqa qattiq kupi holiga kelgandan keyin idishni ag'darganda ichidan tushmaydigan holga kelgandan keyin mikserlashni to'xtatamiz. Alohida idishdagi tuxum sarig'ini mikserlab olib, tuxum oqiga qo'shib aralashtiramiz. Aylangan unni kam-kamdan solib aralashtiramiz. Un bilan birga bir osh qoshiq razr xritilni ham qo'shib boramiz. Mana shunaqa massaga kelgandan keyin biskvit xamirimiz tayyor bo'ladi. Manda qolip tegi ochiq bo'lgani uchun falga o'radim. Qolip diametri 22 cm. Qolib ichlarini pergament qog'oz bilan o'rab chiqamiz. Xamirni qolipga solib, ustilarini nomiga tekislab olamiz. Qizigan gaz duxovkasida 160 gradusda 25-30 minut davomida pishirib olamiz.
Manda yarım soatda biskvit pişib çıxdı. Setkanı üstüge qoyub, soğutamız. Pergamen qoğazlarını optaşadım. Mana biskvit teglari ham kuymagan, oralarini ham ko'rishingiz mumkin. Juda ham yumshoq, xamirlari yaxshi pishgan. Orasi cho'kib qolmaydigan biskvit bo'ladi. Balandligi 10-11 sm'lik bo'lib, bo'laklarga kesganimizda ham 3ta bo'laklarga bemalol kesadigan biskvit bo'lib chiqadi. Men har doim tortlarimni shu biskvit retsepti bo'yicha tayyorlayman. Tortlarni tayyorlagan jarayonimni videoning tagida описаниеда ссылкасыны қалдырамын. Видео яққан болса лайк басын, ба каналымызға абона болып, ертеңгі видеоларымызды күзетіште давам етін. Кейінгі видеоларда көрсеткенше аман болыңыз.